سلام، من اسمم تیمور بیک. من تیم یونیورسیتی ستودنت من و میریت کمیکلز کارخانسیده بوگالتریا و مارکتینگ ده اشیورتم. کلیجکتا من تیم یونیورسیتی ده که اکشمنه و میریت کمیکلز ده که اشمنه دوام اتترمخ چمن. شو بلند برگه دوستلارم بلند بیزنس آچپ یونیورسیتی ده ارگنگن بلملرنه عمل ده اشلتب کورشنه نیت کلدم. Universitetimiz bizga ishlash uchun ancha yengilliklar yaratib bergan. Haftasiga 3 kun dars bo'lgani sababli men ish uchun ham ancha vaqt ajrata olaman. Merit Chemicals korxonasi bilan biz shunday kelishganmizki, men belgilangan vaqtda ishga boraman va yuklangan vazifani uddasidan chiqaman. Boshqa payt esa butunlay o'qish bilan band bo'laman. Shu jadval yordamida men ham o'qishga, ham ishga bemalol ulgura olaman. Team University'ga kiring va birinchi yildan ish amaliyotini boshlang.